Hurmatli azizlar va bizani O'zbekistonimizda eng mehribon insonlari. Salom, salom barcha bizani kuzatayotgan aziz mehmonlar, musulmonlar, yurtdoshlar, vatandoshlar. Mana bugun biz Humo arenasiga keldik, tashrif buyurdik desak ham bo'ladi. Kirish yoqyaptimi sizga, pulli ekan? Ha azizlar, biza ko'pchilik kuzatuvchilarimizni talab va istaklarini inobatga olib, YouTube kanalimizga, Sanigohchi YouTube kanali uchun maxsus vlog qilishga qaror qildik. Ushbu vlogimiz aynan mana shu pulli qilinayotgan obyektlar uchun bo'ladi. Hozir biz birgalikda sizlar bilan bilet olamiz. Bilet narxi 5000 so'm. 5000 so'm. Ketdik. O'chirsang bo'ladi. Kassa qaysi tomonda? Nar tomonda. Mana nima yozdi? Hoy, hoy, hoy aka. Ehtiyot bo'l. Birdan-birdan yozdi. 5000 5000 so'mdan nech kishi? 3 kishiga oling. Mana aziza biz 5000 so'mdan 3 ta kishiga operatorman ibn Boris. 5 mana bilet oldik. Mana 5000 so'm. Ya. Hozir shu 5000 ichida nimalar borligini ko'ramiz. Mana 5000 so'm yerda yotdi. Mayli. Так. Маска есть? Бора. Так. Ольга, мам, на пана хаям койлерке. Да, ха, за учки шумца. Маски на та. Ха, маска на сбор, майна. Пожалуйста, полис где так ходим. Бус из где традом? Йо. Маски из как ходим? Хорошо. Вас проверили, да? Маску одевайте, пожалуйста. Ты еще ролик, окей, смотри. Крили, крили. Operatorimiz hamma narsasi chiqib kelyapti-ku. Namuncha keladingiz ularni. Endi biz operatorimiz-ku. Anaqalarimiz bordir-da. Endi kalitlar bor, boshqa narsalar bor-ku. Ayto baqirdan. Qayerda operator? YouTube-da. Ha, YouTube-da. Endi o'g'li vazifamiz tinchib qo'yish to'g'ri shu. Qalik ko'rib o'tib kerak ekanmi? Hamma narsasini hozir yechib narsasini tashlab yuboradi-da. Bizlarga. Xolab. Bizga voqea bo'lib qoldi menda. Ha. Professional kamera bormi sizlarda? Yo'q. Kamera, fotoapparat. Fotoapparat yo'q. Ko'rsatmang. Ha, anaqam kamerani so'rayapsiz, shekilli. O'zimni kamerani. Yo, manda kamerada bor. O'zimni kameram bor, professionalni. Narsalarim bor. Bo'ldi, anaqam o'chirib turavering. Mana. Bo'ldi, biz kirdik. 5000 so'mdan bilet sotib oldik. Juda ham bir qiyinchiliklar bilan o'tib ketdik-a. Ketdik. Voy, juda ham sovuq ekan, azizlar. Men juda ham yuqqa kiyinyapman. Bitta bu joyi asosiy zo'r xususiyati tekin ekan. Bu xona. Faqat kirish masofat bermayman. Hojatxona. Yana faqat shunaqa joylarni ko'rib yurasiz. Так, azizlar. Qaringlar, qanaqa chiroyli joy. Sizlar yaxshilab so'rashdi, faqat juda to'g'ri tushunar ekansizlar, bu joy juda katta butna xarajatga ketgan ekan, o'shaning uchun kirish pulli ekan. Atigi 5000 so'm ekan. Har bitta archani anaqa qilgan, nima deydi, letma bilan yoritib chiqqan azizlar. Hamma shu yerda mana ko'ringlar, hozir biz Anhor sayilgohiga borganimizda hech kim yo'q edi. Bu yerda ekan hamma odam. Maskalarni taqib olar ekanmiz. Anhorda bekorga hech kim yo'q emas ekanda, hamma bu yerda ekanda. Qattiq hamma narsani pulli qilgandan keyin Anhorga hech kim ham borgisi kelmaydi. Manda zo'r taklif bor. Yangi dizayn bo'lgani uchun mana hamma kiyotdi, yangicha dizayn. Ayniqsa mana bu archaga gap bo'lishi mumkin. Manda esa faqat mani kiyimlarim. Boshga bitgan balo bo'ldi. Zarniga rasmiy chiqib qo'ya qolamiz archada. Biz maskasiz faqat pomada ko'rinmay qoladi.
Ha, bu video ekan. Bo'li, tez-tez bo'y. Shunday zapisda videoni bosib, rasmga olib qo'ying. Azizlar, mana shu joyda muzika ketgan, sabab hozir YouTube'da qo'ya olmayman, lekin archani go'zalligini qarayman, sal qilib bezatilgan va bizga ko'pda qanaqadir zo'r qo'shiqlar qo'yilgan joyda biz raqsga tushgan joyimizni YouTube monetizatsiya uchun, ya'ni nima deydi, xususiy muzikalarni qo'yish taqiqlanganligi uchun biz bu joydagi zo'rlarni kesishga harakat qildik, shuning uchun xafa bo'lmaysizlar degan umiddamiz. Agar sizga archa yoki qo'yotgan videomiz yoqsa, klass bosing, kommentariyada yozing va yengil oldi yana qatlaga borishimizni xohlashinglarni bizga yozib qoldiringlar. Va biz sekansari mana bilan mana juda ham chiroyli ledlar bilan bezatilgan bu Humo arenani atrofi endi Toshkent City'ga yaqin joy va chiroyli dekoratsiyalar qilishgan bo'ldi. Lekin juda ham kun sovuq edi. Sovuq bo'lsa ham, lekin sizlarga chiroyli videolar tayyorlashga harakat qildim. Demak, bularni anaqa qilmaysizlar. Mana orqamdagi fonda qasrdek qilib nimadir dekoratsiya qilgan. Bu yerda shu qasr deydi, sahna qilingan. Sahnada esa har xil ertak qahramonlari raqslarga tushishyapti va DJ bor. DJlar ham chiroyli muzikalar qo'yishyapti. Hozir endi bu yerda zo'r-zo'r o'ynaydigan qo'shiqlar qilingan. Men mana Qorboboni ham topib keldim va Qorbobo bilan ham raqsga tushganman. Qorbobo menga motivatsionniy Qorbobo ekan. O'shaning uchun birgalikda raqsga tushdik ular bilan. Orqa tomonimizda ertak qahramonlari bor. O'zi yengildi, yaxshi kayfiyat bilan boshlash bu o'zingizga bog'liq. Agar uyda o'tirursiz, hech qayerga chiqmasangiz, bu kayfiyatingiz o'zingiz ko'tarmasangiz, hech kim sizga kelib kayfiyatingizni ko'tarib bermaydi. I hozirgi kunda hammani o'zini dardi o'ziga yetarli. O'shaning uchun harakat qilinglar, o'ynab kulinglar. Demak, bo'ldi bizda mana hozir, chunki deganda bu yerda men muzikalarni qo'ya olmasligimning sababi anaqa tushirib qo'yadi, jalba tashlab qo'yishi mumkin, biroq bu DJ muzikalarni qo'ya olmayman. Mana ko'rib turibsizlar, juda ham chiroyli obyektlar. Maza qilib dam olishingiz mumkin. Agar viloyatdan kelgan bo'lsangiz, Humo arenaga kirasiz, 5000 so'm to'lab, bolalaringiz bilan, farzandlaringiz bilan obязательно, lekin maskada bo'lib yurishibdi ko'pchilik. O'ynashyapti. Hammada yaxshi taassurot, yaxshi kayfiyat hukmronlik surmoqda. Bu yerda esa Qorbobolar, ertak qahramonlari, yoshlar birgalikda raqsga tushyapti, muzikalar bo'yapti. Maza qilib dam olib ketishingiz mumkin. Bu albatta mana ko'rib turibsizlar, Zolushka, Oppog'oy, har xil ertak qahramonlarini sizlarga qo'limdan kelgancha harakat qildim olishga. Ko'ringlar, juda ham chiroyli. Mana ledlarni ko'ryapsizlarmi? Qasrlar maxsus dekoratsiya, ancha-muncha pulga ketkazilgan bunga. Lekin sovuqda shu o'ynayotgan qizlarga ham qo'l qoldim, chunki men o'zim bir yarim soat aylandim yo'qmi, lekin arasi deguncha sovuq botib qoldim. Lekin bular o'ynashyapti. Bu ham bir qanaqadir yaxshi kayfiyatni beradi-da insonga. Shunday ekan azizlar, sizlar ham agar balki bayram oldi Toshkentga kelsanglar, mana shunaqa qilib kelib, oila davrasida ko'rib, aylanib, chiroyli rasmlarga tushib ketishingiz mumkin. Endi men bitta nimadirlar deganman, lekin shovqinda hech narsa eshitilmagan gapim. Chunki atrofimizda, yonimizda muzikalar qo'yilgan edi. O'shaning uchun azizlar, qisqasi men shu gapda nima gapirgan bo'lsam, o'zim gapirib qo'ya qolaman. Mana ko'rib turibsizlar, sharoit mana shunaqa. Endi bu yerda 5000 qilgani Humo arena ozgina kichkinaroq joy. Toshkent City katta bo'lgani uchun abiyumga qarab 10000 so'm qilingan. Demak, azizlar, hammaga yaxshi kayfiyat tilaymiz. Agar videomiz yoqqan bo'lsa, ozgina bo'lsa ham sizlarga shu joyni ko'rsatib olgan bo'lsak, klass bosing, kommentariya yozing va kommentariyani obязательно o'qiyman va keyingi safar sizlar bilan
Президент арчасига борishga harakat qilaman. Президент арчаси ham Alisher Navoiy milliy kutubxonasining yoniga qo'yilgan deb eshitdim va tez orada sizlarga shu арчani ham ko'rsatishga harakat qilaman. Sizlar meni qo'llab-quvvatlasanglar, men ham sizlarga chiroyli-chiroyli videolar tayyorlashga harakat qilaman. Yangi yilda hammaga muborak bo'lsin. Mana shunaqa chiroyli, yaxshi kayfiyat sizlarni tark etmasin. Hozircha xayr, salomat bo'linglar.